Assalomu alaykum azizlar, e'tiboringiz markazida Cheksiz olam kanali. Ushbu videomizda Leonardo da Vinci'ning hayoti va u haqidagi qiziqarli faktlarni keltirib o'tamiz. Kanalimiz rivojlanishiga yordam berish uchun like bosishingizni iltimos qilamiz. Jahon madaniyati tarixida ham ulug' olim, ham buyuk rassom, ham beqiyos mutafakkir Leonardo da Vinci hisoblanadi. U 1452-yili 15-aprelda Italiyaning uncha katta bo'lmagan Vinci shahrida tug'ilib, Avropadagi uyg'onish davrining zabardast namoyondasi bo'lib yetishgan. Leonardoni Italiya fanining otasi deb hisoblashadi. U qoldirgan meros hozirgi zamon jahon madaniyati uchun ham xizmat qilmoqda. Mashhur rassom Leonardo da Vinci onasining vatani Janubiy Kavkaz tog'lari va Kaspiy dengizi orasida joylashgan Ozarbayjon Respublikasi degan taxminlar mavjud. Bu borada Kanadaning Ozarbayjon va Turkiya elchixonalari birgalikda tashkil etgan ma'ruzalarida ma'lumot berilgan. Leonardo da Vinci hayoti va ijodini tadqiq qiluvchi mashhur tadqiqotchi Louis Baffery o'z ma'ruzalarida qiziqarli ma'lumotlar berib o'tgan. Uning so'zlariga ko'ra, mashhur rassom Da Vinci'ning barmoq izlari ustida olib borilgan tadqiqotlar vaqtida yangi ma'lumotga ega bo'lishgan. Ya'ni uning onasi Italiyaga kul sifatida olib borilgan ekan. Da Vinci'ning onasi Katerina ismli ayol bo'lgan. O'sha davrda Osiyodan va Konstantinopol, ya'ni hozirgi Istanbulda sotilgan kullarga Katerina deya umumiy ism berilgan. Hozirgi olib borilayotgan tadqiqotlarda Katerinaning sotilish varaqasini izlashmoqda. Chunki buning ortida haqiqatdan uning tug'ilgan vatani Sharqiy Yevropa va G'arbiy Osiyoni birlashtiradigan Ozarbayjon degan fikrlar isbotlanishi mumkin. Tadqiqotchi Perri o'z ma'ruzalari orasida Leonardo da Vinci va onasi Katerinaning Sharqiy sirlari nomli muhim izlanishlar materiallarini taqdim qilgan. Tadqiqotchi Louis Baffery'ning aytishiga ko'ra, Leonardo da Vinci Turkiya va Ozarbayjonga onasining haqiqiy tug'ilgan yurtini bilish uchun borgan. U 1503-yilda Usmoniylar sultoni Bayazid II'ga yozgan maktubida o'zining musulmon ekanligini ta'kidlab o'tgan. Shuni aytish kerakki, Leonardo da Vinci'ning onasi ozarbayjonlik ekanligi haqidagi tadqiqotlar hozirgacha davom etmoqda. Leonardo 14 yoshga to'lganda otasi uni Florensiyaga olib keladi va har tomonlama iqtidor sohibi, o'z davrining taniqli rassomi, haykaltaroshi va me'mori Andrea Verrocchio'ning badiiy ustaxonasiga shogirdlikka beradi. Tez orada Leonardo nafaqat tengqurlari, balki ustozini ham ortda qoldirib, mohir rassom bo'lib yetishadi. Rassomning bu qadar tez kamol topishida uning tabiatga, atrof-muhitdagi voqea va hodisalarga nisbatan o'ta sinchkovligi sabab bo'ldi. U yoshligidan boshlab xotira daftari tutib, unda uylar va ko'chalar, kiradirlar va bog'lar, gullar hamda daraxtlar, go'zal qizlarning yuz tuzilishi, yuzini yuvayotgan mushuk, otning tuyoqlari, matoning buklamlari kabi detallarni sinchkovlik va sabot bilan tasvirlab borgan. Undan o'z hayoti davomida bitilgan 7000 sahifaga yaqin xotira daftari qolgan. Uning qo'lyozmalari orasida uchish apparatlari, parashyut, suvosti kemasi, avtomat to'quv stanoki kabi ajoyib narsalarning loyihalarini topishgan. Bir necha yuz yillardan so'ng bularning barchasi qaytadan ixtiro qilingan. Samolyot paydo bo'lmasdan 100 yillar avval Leonardo da Vinci qushni eslatuvchi uchish apparatini yaratgan. Shuningdek, Leonardo zamonaviy qaychini kashf etgan, velosiped va tank prototipini yaratgan. Mashinalarnigina emas, odam ichki a'zolarini ham qoyil maqom qilib rasmga tushirgan olim va rassom mana shu Leonardo da Vinci'dir. Uning fikricha, rassomlik geometriyadan kelib chiqqan emas, balki geometriya rassomlik mahsulidir. Lekin rassom Leonardo'ning asarlariga anchagina baxtli taqdir nasib etdi. Afsuski, asarlarining aksariyati yo'qolib ketgan va ulardan faqat kichik bir qismi bizga yetib kelgan. U yaratgan tasviriy san'at asarlari jahon muzeylarida saqlanib kelmoqda va odamlar asrlar bo'yi ulardan zavq olmoqda. Bu rasmlar Madonna Litta, Gul tutgan Madonna, Vahiy, Maxfiy kechalar, Avliyo Anna Mariam va Go'dak Iso, Ioan Krestitel kabi asarlardir. Leonardo da Vinci hayotining oxirgi 20 yilligini darbadarlikda joydan joyga ko'chib yurib o'tkazishga majbur bo'ldi. Shu davrda yaratgan eng mashhur asari Mona Lisa portretidir. Bu asarni yana Gioconda deb ham atashadi. Hisoblanishicha, taxminan 1503-1505-yillarda yaratilgan bu asarda Florensiyalik shoir savdogari Francesco del Giocondaning rafiqasi Liza xonim tasvirlangan. Unda badavlat ayol biroz jilmaygan, xayolga cho'mgan, g'amginroq holatda tasvirlangan. Bu go'zal qiyofaga qarab ayolning boy va murakkab ichki dunyosini, uning o'tkir aqlini his etish mumkin. Mona Lisa tabiat manzarasi fonida tasvirlangan. Olisdagi tog'lar, osmon, daryo va daraxtlar, bularning hammasi yengilgina tuman bilan qoplangan.
Mona Lisa asarining mo'jizasi unda go'yo yoki tirikdek tasvirlangan tuyg'ular hisoblanadi. Ko'pchilik insonlarning ta'kidlashicha, Gioconda tabassumi yillar ichida o'zgarib turadi. Ya'ni uning lablari burchaklari ko'tarila borar ekan. Leonardo da Vinci'ning Dunyo qutqaruvchisi nomli rasmi Nyu-Yorkda auksionda 450 million dollarga sotilgan. Bu narx auksionlar orqali va shaxsiy kelishuv asosida sotilgan san'at asarlari uchun yangi rekord bo'lgan. Dunyo qutqaruvchisi surati 1505-yilda chizilgani taxmin qilinadi. Unda moviy libosdagi Iso Masih tasvirlangan. Leonardo da Vinci hayoti davomida bir nechta hikmatlar ham yozgan. Ularga misol qilib Haqiqat vaqtning yakka yolg'iz qizidir yoki qo'rquvda yashagan odam qo'rquvdan xaloq bo'ladi kabi hikmatlarni keltirishimiz mumkin. Leonardo oyning yorqinligi va osmonning ko'k ekanligini tushuntirib bergan birinchi inson bo'lgan. Uning sharafiga taniqli amerikalik aktyor Leonardo DiCaprioning nomi qo'yilgan. Leonardo da Vinci hech qachon shoshilib ishlamagan. U ikki qo'lida ham bir xil harakat qila olgan. Lekin chap qo'li bilan juda kichik harflar bilan yozgan. Ba'zi olimlar taniqli rassomning vegetarian bo'lganiga ishonishadi. Leonardo da Vinci mana shunday ko'p qirrali ijodkorlardan bo'lgan. Uning ilmiy va tasviriy asarlari hanuz bizning qalbimizni, ko'zlarimizni quvontirib kelmoqda. Darbadarlikda hayot kechirgan rassom umrining so'nggi yillarini Fransiyada o'tkazdi va 1519-yil 2-may kuni Fransiyada Claude Lux qal'asida vafot etgan. Uning hech bo'lmaganda birgina asarini tomosha qilish uchun insonlar soatlab navbat kutishadi. Siz ko'rayotgan rasmda ham Mona Lisa asarini ko'rish uchun ko'plab odamlar navbat kutishmoqda. Eng so'nggi yangiliklar va qiziqarli faktlar bilan tanishib borishni istasangiz, albatta videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni hamda qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.